Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana sizlarga Otabek ukamizda ikki bosh shved bo'zalari bor ekan. Qirg'iziston, haqiqiy Qirg'izistondan o'tgan buqa, xonadonda vaqt turgan variantida, yeb ichishlari, sog'liqlari joyida. Bo'ylari 1.15 plus. Mana oldi orqasi, xudo xohlasa, yo'g'onligi mollar. Mana ko'rib. Xudo xohlasa, mollarimiz sog'lom. Gaddalari yo'q, mana hamma joy, xudo xohlasa, yaxshi kelishgan buqa. Mana orqalari, mana bo'yni yo'g'onliklarini ko'ringlar, obunachilar. Bo'zagimiz jupini 19 million so'mdan kami bor. Xudo xohlasa, bir haftaga yemoq ichmog'iga, sog'lik salomatligiga garantiyamiz bor. Xudo xohlasa, YouTube'danmi, Instagramdanmi, Chorva Otabekdan ko'rib aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, yaxshigina narxda qilib, harini qilib kelishtirib beramiz. Xudo xohlasa, sog'lom mollar, Qirg'izistondan o'tgan bo'zalarimiz bu ikkalasi.